Assalomu alaykum, assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar, Oyna hayot life dasturining qadrli muxlislari, yana sizlar bilan erta tongdan birgamiz. Albatta, assalomu alaykum azizlar, qadrdon muxlislarimiz, yana yangi Oyna hayot life dasturi orqali xonadoningiz mehmoni bo'lib turganimizdan benihoya mamnunmiz. Har kuni insonga yangi imkoniyatlar eshigi ochilar ekan. Bu eshiklardan kirish faqat o'zimizga bog'liq. Qanday kiramiz, bilasizmi? Qanday kiramiz? Ilm va bilim orqali inson har doim bilimga, har kuni yangi rivojlanishga ega bo'layaptimi? Demak, siz ham rivojlanyapsizmi? Yangi imkoniyatlar eshigi sizga ochilaveradi. Yangi tong barchamizga yaxshi kayfiyatda muborak bo'lsin. To'g'ri. Erta tongdan yaqinlarimizga, atrofdagi insonlarga yaxshi kayfiyatni ulashaylik. Tabassum bilan boqaylik. Assalomu alaykum esdan chiqmasin qadrli tomoshabinlar. Demak, bizni nafaqat Telegram orqali, balki ijtimoiy tarmoqlarda ham faol kuzatishingizni tavsiya etib qolamiz. Chunki muntazam televizor qarshida turish ilosiz, chunki ishga borish kerak, yumushlar bilan shug'ullanish kerak. Yo'lda ketayotgan bo'lsangiz ham bizni telefon qurilmangiz orqali bizni tomosha qilishingiz mumkin. Buning uchun YouTube, Facebook, Instagram orqali bizning sahifamizga kirasiz va hozirdan to'g'ridan-to'g'ri efir boshlandi. Bizni tomosha qilsangiz bo'ldi, sabablari yetarli. Albatta, albatta. Va shu bilan birga sizda fikr va mulohazalar uyg'onishi tabiiy. Albatta, savollaringizni yozib qoldiring, biz barcha savollarga javob yollaymiz. To'g'ri, tavsiyalarni ham albatta inobatga olamiz. Mana shunday samimiylik va yaxshi kayfiyatda biz dasturimizni boshladik. Aziz muxlislar, hozirgi anons orqali bugun dasturimizda qanday sahifalar o'rin olgan, shuni biz sizlarga taqdim etamiz. Albatta. IT sohasida muvaffaqiyatga erishishning omili nimada? Bu savolga javobni Super Dispatch xalqaro kompaniyasi xodimi, kelajak bunyodkori medali sohibasi, veb dasturchi Durdona Bahranova bilan bo'ladigan suhbatda bilib olamiz. Assalomu alaykum Durdona, xohish kelibsiz. Assalomu alaykum. Tashakkur, kelganingiz uchun rahmat. Demak, gelmentlarga qarshi kurashda tavsiya etiladigan yangi usul antigelment terapiya. Bu haqda O'zbekiston xalq tabobati assotsiatsiyasi a'zosi, shifokor pediatr Rixsitilla Ismatullayev hamda oliy toifali tibbiyot hamshirasi Aziza Qayumova bilan bo'ladigan suhbatimizda bilib olamiz va antigelment terapiyani amalda birgalikda kuzatish imkoniyatiga egamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Quruq va nam yo'tal, ularni davolashda xalq tabobati nimalarni tavsiya qiladi? Bu borada oliy toifali shifokor tabib Jamlonxon Jo'rayev tavsiyalariga quloq tutamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Kelibsizmi? Demak, yana bir mehmonimiz Alisher Navoiy nomidagi O'zbekiston Davlat Akademik Katta teatri opera solisti, Nihol mukofoti sohibasi Hilola Sodiqova bilan suhbat qilamiz va go'zal taronalarni ham eshitamiz. Assalomu alaykum Hilola. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Demak azizlar, ko'rdingiz, rang-barang bir-biridan qiziqarli sahifalarni hozirlab qo'yganmiz. Faqatgina bir soat vaqt mobaynida biz bilan birga bo'lsangiz bo'ldi. Hozir navbatni e'lonlarga beramiz. Ana undan so'ng ko'rsatuvning asosiy qismini boshlaymiz. E'lonlarga navbat. Marhamat. Azizlar, siz O'zbekiston telekanalida Oydin hayot live dasturini tomosha qilyapsiz. Davom etamiz. Albatta. Bizning mehmonimiz, tanishtirib o'tirman azizlar, suhbatdoshimiz Super Dispatch xalqaro kompaniyasi xodimi, kelajak bunyodkori medali sohibasi, veb dasturchi Durdona Bahranova. Yana bir bor xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Ko'rganimizdan xursandmiz. Durdona bilan adashmasam 1 yil oldin suhbat qilgan edik. Aynan IT sohasida, chunki bu sohada bilasiz, xonjo qizlar birozgina kamroq. Juda ham ko'p yigitlar qiziqishadi, lekin Durdonani o'shanda suhbatlash ganimda iste'dodiga va qiziqishiga haqiqatda lol qolgandi. To'g'ri, chehrani to'g'ri aytasiz. O'sha biz dasturchi deganda avval yigitlarimiz ko'z oldimizga keladi, lekin bugungi kunda qizlarimiz ham bu jarayonda faol. Va Durdona, ancha oldin bu sohaga kirib kelgansiz. Nimaga aynan mana shu sohaga qiziqdingiz? Kimdir sababchi bo'ldimi? Sohaga qiziqishimga hech kim sababchi bo'lgan deb ayta olmayman. O'zi o'qish davomida qiziqishim ortib, o'zim birinchi o'yinimni o'z o'yinim yasab ko'rganimda tushunganman qanchalik bu sohaga qiziqligini. O'z qo'lingiz bilan xohlagan narsangizni yarata olishingiz. VR o'yinida, ya'ni VR-chikida o'ynaladigan juda oddiy, juda oddiy versiyasi. Boshlanishi shunaqa bo'ladi-yu, oddiy ishdan boshlanadi-ku. Juda oddiy ishdan boshlangan, lekin shundan keyin qiziqib qolganman. Ham ayollar kam deyiladi-da, bu butun dunyo miqyosida ayollar juda kam, lekin birinchi dasturni yaratgan odam ayol kishi bo'lgan. Buni esdan chiqarishimiz kerak emas. Bu faktni hamma esdan chiqaradi, ayol kishi boshlagan ishni nimaga ayol kishi davom ettirish mumkin emas degan savol. Yaxshi, endi ayollarimizni oldinga o'tkazamiz-da, hurmat qilamiz.
Bilamiz IT sohasida siz juda ham ko'p yangiliklar qildingiz va juda ham ko'p izlanishlarda bo'ldingiz. Hattoki boshqa davlatda o'qib ham keldingiz, to'g'rimi? Chet el programmalarida qatnashganman, yutganman ham. Masalan, Tech Woman nimasini ham aytsak bo'ladi. Bu AQSh tomonidan uyushtirilgan katta programma. 2020 yilda uni, ya'ni O'zbekistondan har yili 5 ta qiz tanlab olinadi. Aynan o'sha 5 ta qiz ichida Durdona Bahromova bor edi. Bor edi. 2020 yil bo'lgani uchun pandemiya tufayli biz o'sha O'zbekistonda qolib, onlayn o'qishga majbur bo'ldik. Kremniy vodiysida joylashgan Autodesk kompaniyasida malaka oshirishga, lekin nima deydi, imkoniyat tug'ildi. Tufayli. Mana ko'rib turibmiz ekranlarda Oxunjon. Bu endi o'sha onlayn bo'lgan, to'g'rimi? Pandemiya sababli ular keta olmadilar, lekin O'zbekistondan offline. Offline o'qish bo'lgan. Bu endi hamkasblar, to'g'rimi? Hamkasblar o'sha kompaniyada. Yo, bu mentorlarimiz, o'qituvchilarimiz, o'sha Autodesk kompaniyasida ishlaydigan o'sha ikkita o'qituvchimiz va biz bilan o'qigan ikkita o'quvchilar, ya'ni talabalar. Bu endi o'sha Kremniy vodiysida o'sha tajriba oshirish, bu o'sha dasturchilarni bir nima deydi, orzusi desek bo'ladimi? Desek bo'ladi. Bu IT hub desak ham bo'ladi. Eng katta IT hub bu Kremniy vodiysida joylashgan. Hozirda ham bu o'zgargani yo'q hali. O'zgarish balki o'zgarib qoladi, lekin hali o'zgargani yo'q. Eng katta kompaniya o'sha IT-chi dasturchilar o'sha Kremniy vodiysida, shunday. Shunday desak ham bo'ladi. Eng kuchli kompaniyalar o'sha yerda bo'lgani uchun ham eng kuchli dasturchilar o'sha yerga borgan. Demak, eng kuchlilarni o'sha yerga yig'ilgan. Tushundingizmi bu ishni qilib, to'g'rimi? Yaxshi. Mana hozir Oxunjon, yana bir savolim bor edi Durdonaga. Mana hozir bilamiz, yurtimizda juda ham ko'p IT parklar ochildi. Juda ham ko'p talabalar, yigit-qizlar IT-ga qiziqishni boshlashdi, dasturlashga. Aytingchi, bu qiziqishni o'zi yetarlimi? Insonda qobiliyat ham bo'lish kerakmi yoki tinimsiz mehnat natijasida bunga erishish mumkinmi? Bilmadim, talant, qobiliyat degan so'zlarga ishonchim juda past. Qoyil. Demak, menga qanday qaraysiz siz? Sizning fikringiz qiziq bizga. Bu mehnat, ya'ni o'zi siz ishlash, faqat bilim olish, o'rganish, qiziqish, qiziqish ishonaman. Ya'ni bu odamni o'zini hissiyoti bo'ladi-ku, qiziqadi nimagadir. O'shani olib, ishlab, o'qib ko'rishiga ishonaman. Lekin yoshligidan talanti bo'lishi yoki nimagadir qobiliyat bilan tug'ilishi, bilmadim. Bu o'zi yosh bolachalar bor, robototexnikaga qiziqishadi. Demak, qiziqishni natijasi dasturlash. Lekin agar buni siz ishlashmay qo'ysa, ya'ni o'zingiz xohlagan ishni davom ettirishmasa, o'qimasa, keyinchalik nimagadir erishish qiyin bo'ladi. Durdona, hozir rasm berildi. Rejissyorlarimizga yana iltimos qilaman, o'zimiz vatanimiz bayrog'ini ko'tarib tushgan bu qanaqa bir konkursmi? Bu Tech Women Summit deyilgan, Perspective Women Impact degan. Bu Polshada bo'lib o'tgan juda katta summit. Menimcha qayerda bo'lib o'tgan bu? Polshada, Varshavada bo'lib o'tgan. 3000 dan oshiq qatnashuvchi bo'lgan, ya'ni 3000 dan oshiq ayol kishi qatnashuvchilar bo'lgan. Faqat ayol kishi dasturchilar. Ko'p qismi, juda ko'p qismi ayol kishi, chunki summitning o'zi nomi ham Perspective Women Impact, ya'ni o'sha Techdagi ayollar degan summit edi. Hozirda biz yurtimizda yana qizlarimiz, sizni nima deydi, sheriklaringiz ko'pmi? Qizlarimiz, ayollar dasturchilar. Ancha ko'paygan. Oldingi nisbatan juda ko'p. Yosh qizlar hozir bizga o'xshab, biz ancha ko'p o'ylagan bo'lsak kerak bu sohani tanlashdan oldin. Lekin hozir bu o'ziga ishonch tilgancha kamaygan odamlar orasida, qizlar orasida. Durdona, yana bir narsa, endi dasturchi deganda biz xohlaymizki, ular nima ishlar qilgan? Nimalar qilyapti, rejalar haqida keling. Qanaqa dastur? Masalan, biz xohlaymizki o'sha avvalo yurtimiz uchun, xalqimiz uchun manfaatli bir qulayliklar mana shu dastur borasida yaratilsa, shunaqa ishlar bo'lyaptimi keling? Bo'lyapti. Agar eshitgan bo'lsangiz, juda ko'p hakatonlar o'tkazilyapti. Bu hakatonlarda yoshlar nima qilishadi? O'zini biznes ideyasi bilan kelib, o'sha uchun qanaqadir mobil ilova yoki bu dastur yasab chiqishadi, to'g'rimi? Bu ham o'zimizni hayotimizdagi muammoni yechishni bitta yo'li. Keyinchalik agar o'zlarini proyektlariga masalan investitsiya topa olishsa, bu proyekt yana davom etadi. Ya'ni bunga o'xshagan imkoniyatlar hozir juda ko'paygan. Buni IT bank tomonidan qilinadimi yoki boshqa hamjamiyatlar tomonidan, IT community deymiz, bular ham juda aktivlashgan. Har xil startup weekendga o'xshagan masalan loyihalar paydo bo'lgan O'zbekistonda. Yoshlar juda aktiv. Shunaqa deb o'ylayman hozir. Hozir oramizda o'sha dasturchi bo'lmoqchi bo'lgan yoshlarimizga nima degan bo'lardingiz? Nima qilish kerak ular?
Kim mi? İzlensin mi? Ya siz yanınızda kesin mi? Yok, iltimas. Şagırtlar. Şagırtlar yeterlidir Dona'nın. Yok, şagırtlarım yok. Şagırtlik alışken vaktim yok. Fakat iş, iş. Ya nedir? İzdaş kaldırış ki adam şagırt kaldırış ki. Lekin IT sahası da ustaz şagırt degen narsa yok. Ustazımız bize ne bu internet. Şagırtımız ama internet. Kaysa manada hazır kızganış kısıyan var mı? Kızganış, yok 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 kızganış. Bilim bir iş mümkün. Bunu ilacı yok. Mesela iş mümkün. Yok mesela ben hazır kızıp kaldım. IT sahasının uzun da işleş bilen, bilim bir iş bu iki hal kabiliyeti manada. Bu narsan bilişiz mümkün, lekin orgeti olmasligiz mümkün. Uzun da hal bu kabiliyetini topganım yok. Pedagoglik kabiliyeti yok. Kabiliyeti yok. Qurana kelajakdagi maqsadlar, niyatlar haqida bo'lishsangiz. Rejalar. Keling. Rejalarni oldin yoshligimda juda ko'p reja qilib qo'yardim, lekin hozir rejasiz hayotga o'rgandingiz. Hayotni o'rgandim, chunki juda dinamik deymiz, dinamichni o'zgaradi hayotimiz. IT sohasi ham xuddi shunaqa, shuning uchun unaqa katta orzularimni yig'ishtirib qo'yganman, lekin shu sohada o'ziga yarasha ekspert bo'lib yetishish maqsadlarimdan bittasi. Va Durdona yana bir narsa so'raganda ayb yo'q, masalan, yaxshi dasturchi bir oyda qancha daromad qilishi mumkin? Shu pul haqida savollar. O'rtacha aytingchi, mana o'rtacha ayting. Yo, nimaga? Yoshlarni qiziqtirishimiz kerak. Mehnat kerishi doim rag'bat olishni yaxshi ko'ramiz-da va niyat qilgan insonlar ham, mana masalan, men yaxshi dasturchi bo'laman, shunga yarasha sharoit qilaman yoki shunga yarasha pul topaman deydi. Bu hozir zamon talabi, buni hech qanaqa yashiradigan joyi yo'q. Zamon talabi, yashiradigan joyi yo'q deysiz mumkin, lekin hozir yoshlar, ayniqsa, bilmadim kimdandir eshitib, endi o'rganishni boshlagan yoshlar ham juda ko'p pul so'rashni boshlashgan. Bu nima deydi? Bir tomondan balki bu yaxshi hamdir, lekin ikkinchi tomondan o'zining qobiliyatini baholay olish va qancha pul olishi mumkin degan savollarga noto'g'ri javob topishga ham olib keladi. Hozir men xalqni aldab qo'ysam, keyin ular borib kompaniyadan boshqa pul so'rashsa, keyin tushunarli. Shuning uchun pul haqida gaplashmaylik. Demak, mayli, yaxshi topadi. Yaxshi topishadi. Bo'ldi, tushunarli. Sizga rahmat, Durdona. Rahmat. Salomat bo'ling. Samimiy suhbat uchun tashakkur. Ulgurib yetib kelgansiz. Rahmat. Savollarim biroz ko'p edi, mayli endi. Yo'q, lekin vaqtni hisobga olishimiz kerak, mehmonlarni ham hisobga olishimiz kerak. Albatta, Durdona. Sizga sog'lik va omonlik tilaymiz. Kelganingiz uchun rahmat. Rahmat. O'sha gap, ota-onangizga rahmat. Hech ham mana shu sizni qo'llab-quvvatlashadi doim. Shuning uchun doim olg'a intiling. Shogirdlaringiz ko'p bo'lsa, garchi. Qizlar ko'p bo'lsin, shunday qizlarimiz ko'p bo'lsin. Mayli, vatanimiz ravnaqiga xizmat qiladigan dasturlarni yaratishdan charchamang. Salomat bo'ling. Yana ko'rishib qolamiz. Sog' bo'ling. Azizlar, bizda qisqagina tanaffus, uzoqlashmanglar. Qisqagina tanaffus. Oydin hayot. Azizlar, oydin hayot live dasturi davom etadi. Albatta, suhbatdoshlarimiz O'zbekiston xalq tabobati assotsiatsiyasi a'zosi, shifokor pediatr Rixsitilla Ismatullayev hamda oliy toifali tibbiyot hamshirasi Aziza Qayumova. Bugun ular bilan antigelment terapiya haqida gaplashamiz va uni amalda kuzatamiz. Dasturimizga xush kelibsizlar yana bir bor. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Sizlarga dastlab bizga o'sha antigelment terapiyaning shu antigelment terapiya usuli haqida ma'lumot berib o'tsangiz va bu muolaja qanday hollarda qo'llaniladi? Buni natijasi qanaqa? Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Yana ko'rsatuv dasturingizga taklif qilganingizdan minnatdormiz. Mana bugun biz sizlarga o'sha antigelment, ya'ni gijjalarga qarshi davo muolajasini ko'rsatib bermoqchimiz. Bu davo muolajamizni samarali jihati birinchi navbatda bolalar uchun hech qanday xavf tug'dirmaydi. Demak, avvalgiga o'xshab klizma huquqlar qilinmaydi. Faqat maxsus apparatimiz bor, o'sha yordamida olib boriladi. Bu muolaja 8 kundan 10 kungacha davom etadi. Mana hozir jarayonni kuzatishimiz. Har kuni, 8 kundan 10 kungacha har kuni uzluksiz davom etiladi. Mana hozir Aziza opa nima qo'ydilar shunda? Chehron hozir tomoshabinlarga tushunarli bo'lishi uchun bu o'sha gijjalarda gijjalarni tushirishda qo'llaniladigan terapiya. Hop. O'sha aytganingizdek, eski o'sha klizmalar yoki har xil dori vositalari kerak emas. Kerak emas. Hozir yangicha. Yangicha usulda oboriladi. Aziza opa nima qo'ydingiz shunda hozir? Bunda apparatimizda elektrodlar, maxsus bochka sifat elektrodlarni qo'yibamiz. Bu elektrodlarimizni gijja chirishdan oldin qabziyatni davolab olishimiz kerak. Demak, qabziyat bo'lishi mumkin bolajonlarda. Qabziyat bo'ladi. Qabziyat ketidan gijja albatta tabiiy holatda paydo bo'ladi. Antigelment terapiyani boshlashdan 3 kun oldin mana shu elektrodlarimizda qabziyatni davolab olamiz. Ya'ni o'zbek tilida aytganda ichni yurishtirib olamiz. 3 kun oldin. 3 kun qilinadi. 3 kun davomida qilinadi. Birinchi 3 kunlikda
prakachka deyiladi, ya'ni ichaklarni yurg'izib olamiz. Demak, tayyorlash jarayoni. Tayyorlash jarayoni deyiladi. Ha. O'g'il bolani, yosh bolalarda mana bu kindik atrofida 3 ta nuqta bor. 5 daqiqa, 5 daqiqadan qo'yiladi. Kattalarda nuqtalarni. Kattalarda 4 ta nuqtaga qo'yiladi. Demak, yosh bolalarda 15 daqiqa, kattalarda 20 daqiqa o'tkaziladi. Va qabziyatni holatiga qarab turib bu muolajadan oldin yoki muolajadan keyin maxsus bizani choy damlamalarimiz bor. O'sha gijja tushiradigan o'shalarni berib boramiz 8-10 kun davomida. Demak, bu o'sha bu muolaja hozir qabziyatni birinchi navbatda ichaklarni yurg'izib olish, qabziyat yurg'izib olish uchun. Necha yoshli bolalardan boshlash mumkin? Endi o'zi asosan yangi tug'ilgan chaqaloqlardan keksalargacha mumkin deyiladi. Endi yangi tug'ilgan chaqaloqlarda gelmetli bo'lmaydi. Endi o'zi bolalar katta bo'lib, asli bog'chalarga borgandan keyin yuqtirgan paytda bu narsani berishimiz mumkin. Hozir nima qilinyapti bu? Ampli puls elektrodlari qo'yilibdi. Antigelmen jarayonimiz o'zi 3 ta etapdan iborat bo'ladi. 3 bosqichdan. 3 bosqichdan iborat bo'ladi. Oldin bu 4-chi kundan boshlab davom etdi qo'yiladi. Demak 4-chi kundan boshqa. 4-chi kundan bunisi qo'shiladi. Boshdagi birinchi 3 kunligida bochka sifat elektrodlarimizdan foydalanamiz. Undan keyin 4-chi kunidan 3 ta bosqichdan iborat bo'lgan elektrodlarimizni qo'llashdan boshlaymiz. Ya'ni bu elektrodlarimiz birinchi navbatda qo'lga qilinadi, ya'ni maxsus vannachaga suv solib, elektrodlarni qo'yiladi va 10 daqiqa qo'yib turiladi. Bir kun qo'lda qo'yiladi, bir kun oyoqda o'tkaziladi. Rustam aka, aynan mana shu apparatlar kimlarga tavsiya qilinmaydi? Tavsiya qilinmaydigan bolajonlar ham bor. Albatta, tavsiya qilinmaydi. Muolaja tavsiya qilinmaydigan joylari birinchi navbatda agarda bemorda o'simta kasalligi bo'lsa, chunki bu yerda to'lqin tebranishlar bor. Shu sababli o'simtasi bo'lsa mumkin emas. Operatsiyadan keyingi holatlarda mumkin emas. O'tkir ich ketish davrida mumkin emas. Hamda ichaklarda agarda qon ketish kasalliklari bo'lsa, ularga mumkin emas. Va arslak yana endi o'sha siz boya aytib o'tdingiz damlamalar ichish. Damlamalar shu muolajadan keyingi ichiladigan bosqichdami, shu qanaqa bo'ladi? Mana shu birinchi kun boshladik, bir vaqtda qilinadi. Mana birinchi kundan boshlanganda, agar qabziyat kuchli bo'lsa, boyga yetdik-ku prakachka. O'shandan oldin choy beramiz, keyin muolaja o'tkazamiz 15 daqiqa, keyin yana choy beramiz. 8-10 kun davomida to ichaklari tozalanguncha. Bola o'zini qanday his qiladi aynan mana shu jarayonda? Bola o'zini hech qanday noqulay his qilmaydi. Yo'q, og'riqli holatlar yo'q. Noqulaylik bo'lmaydi, noqulaylik, bunaqa noxush belgilar bo'lmaydi. Shuning uchun bu anaqadan usuldan ko'pchilik hozirgi kunda foydalanadi. Juda ham yaxshi ekan. Hozir bizni kuzatib turgan onajonlar o'ylaymanki, juda ham ko'p mana shu aynan mana shu mavzudagi suhbatlar juda ham ko'p bo'ladi, aynan bog'chalarda ham. Bolaga qanaqa qilib qutqarsam bo'ladi yoki qaysi dori vositasi bilan tushursam bo'ladi? Kimga murojaat qilsam bo'ladi degan holatlar ham bo'ladi. O'zimda ham shu holat bo'lib turibdi. O'shaning uchun farzandimda endi mana bu holatni ko'rib hozir juda ham yaxshi. Bolajonlarga hech qanaqa qiyin ham emas va natijasi qanaqa? Natijasi juda ham samarali. Shu 8-10 kun ichida o'sha onalar o'zligi ko'rishadi, bolasining ichidan tushayotgan. Uzoq 10 kunda. Ko'rish mumkin. Uzoq 10 kunda ko'riladi, o'sha hammasi tushadi. Agar 6-chi kunda tushib keladi. 5-6-chi kunda. Bolaning o'zini ham tashqi ko'rinishiga qarasangiz, odatda bilasizlar, gelmentda yuzga dog'la tushadi, dog'la ketadi. Bolaning rangi sezilarli darajada tiniqlashadi, yuziga qizil yuguradi. O'zini tushuntir holatini tushuntirib bera oladigan bola bo'lsa, ko'ngil aynishlari, boshdagi og'riqlari ketganini bolaning o'zidan sezib bo'ladi. Ishtahasi ham o'zgarsa kerak. Ishtahasi. Yana g'ichirlatish, tishlarni g'ichirlatish, ya'ni uyqusida so'lak oqish holatlari uchun hammasi ketadi. Yana bir narsa, masalan, bolada o'sha gijja bo'lsa-yu, qabziyat bo'lmasa, birdan o'sha keyingi jarayonga o'tursa bo'ladimi yoki mana shu bosqich o'tish kerak. Yo'q, mana shu bosqichdan o'tiladi. Sabab ichaklarni baribir tozalashimiz kerak, prakacha qilinish kerak. Kattalarda ham shu kattalarda ham xuddi shu muolaja. Xuddi shunaqa ketma-ketlikda. Xuddi shunaqa ketma-ketlikda o'tkaziladi. Masalan, ko'p yana bir tanishimda bilaman, bolasida payra kasalligi bor edi. Payra jarayonida ham u davolanish jarayonida antigelmentdan qutulish bo'lish foydalanish mumkinmi aynan mana shu muolajani qilish mumkinmi? Foydalanish boshqa kasallik bilan masalan davolanayotgan bo'lsa, aynan ichagi. Qarang, bundan narsada albatta bemorlar kelgan paytda onalar murojaat qilishadi. Birinchi navbatda o'sha tishini g'ichirlatishidan, kechqurun uyqusida bezovta bo'lishidan, so'lak oqishdan hamda yuzida dog'lar tushib, jizzak bo'lib qolgandan murojaat qilib kelishadi. Har bitta kelgan bemorni biz o'zimizni anaqamizda ko'rikdan o'tkazamiz. O'shanga qarab turib individualni bu narsani qilamiz. A boshqa kasalliklari bo'lsa, uni birgalikda davolashi ham mumkin, to'g'rimi? Mumkin. Faqat endi o'sha agar oshqozon ichagi bo'lishi mumkin. Voy aytdik-ku, agar oshqozon ichakda, agar o'sma kasalliklari bo'lsa yoki qon ketish holatlari yoki o'tkir diareya davrida bu narsani biz qo'llamaymiz. Boshqa paytda? Boshqa paytda mumkin bo'ladi. Yaxshi. Va bizga qizig'i o'sha
damlama qanaqa damlama? Tarkibi nimalardan iborat? Ular haqida ma'lumot bersak bo'ladi. Tabiiy o't giyoh damladan damlaymiz endi. Bu yog'ini to'liq ayta olmayman. Hammasi ayta olmaysiz. Demak, bu ruxsatlakani o'zlarining shaxsiy sirlari, aziz opa. Etilmaydi. Demak, etilmaydi. Lekin hammasi tabiiy giyoh bilan tayyorlanadi. Demak, natijadorligi yaxshi. Samaradorligi juda yaxshi. Samaradorligi. Bu muolajani uy sharoitida ham qilishimiz mumkinmi o'zimiz, onalar? İlacı var ki, işaretle kılmaya gelmek lazım. Kılış gerekmez. Damlamalarımız hamması tabii. Tabii. Ve o uyda yok. Uyda yok. Ya aytmoq chi bo'lganim ki, Chehron o'sha iste'mol qilgan bolalarimiz mi? Olgan insonlarga o'sha jigariga ziyon qilmaydi, bemalol iste'mol qilsa bo'laveradi. Aynen o'sha jigar o'tdagi dimlanishlarni yuvish uchun maxsus tayyorlanadigan damlamalar. Jigarga ham foydali. Jigardagi ham gijjani tushiradi. O'sha o't yo'llaridagi gijjalarni ham tushirib beradi. Necha yoshdan necha yoshgacha tavsiya qilasiz? Bolalarda yosh kattalar ham kelishadimi? Yosh kattalar ham kelishadi. Asosan endi biz bilamiz, endi kattalar shaxsiy gigiyena vositasiga rioya qilishadi. Yosh bolalarda ko'proq uchraydi bu narsa, shuning uchun shu bog'cha yoshidagi bolalar, maktab yoshidagi bolalar murojaat qilsa bizga yordam beradi. Juda yaxshi. Va bu ham bir tomoshabinlarimizga o'ziga xos yangilik, yaxshi ma'lumot bo'ldi. Albatta. Men uchun yangilik bo'ldi bu. To'g'ri. Qadrli muxlislar, agar mana shu shifokorlarimizga murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, biz Oydin hayot TV Telegram kanalimizga ularni telefon raqamlarini yoki manzillarini qoldiramiz. Bemalol ularga topib, bog'lanib murojaat qilishingiz mumkin. Va suhbat yakunida mana shu nima deydi? Gijjalar bo'lmasligi uchun shu bolajonlarimizni ehtiyot qilish uchun tavsiyalar berib qo'ysangiz ota-onalarimizga. Ota-onalarimizga avvalambor shaxsiy gigiyena vositalariga rioya qilishlarini iltimos qilardik. Keyin yana bizda shunday holat bo'ladi. Biz bolalarni ichlarini tozalab beramiz. Ammo bolani immuniteti past bo'lganligi uchun tezda bu kasallik yana qaytalanib qoladi. Shuning uchun albatta bola yana bu kasallikka qayta chalinmasligi uchun ovqatlanish tartibiga, immunitetni ko'taruvchi tabiiy immunitetni ko'taruvchi vositalar, tabiiy ovqatlar har xil fast foodlardan bermaslikni tavsiya qilamiz. Onalarimizga tabiiy hujayra yarim tayyor mahsulotlar. Yarim tayyor mahsulotli iloji boricha berilmasi yaxshi bo'ladi. Juda ham yaxshi tavsiyalar bo'ldi. Aziz opa, marhamat, sizda ham kun tilaklari bo'lsa, bemalol. Assalomu alaykum avvalambor. Hamma bolajonlarimiz sog' bo'lsin, kattalarimiz sog' bo'lsin. Avvalambor, kasallikni davolashdan oldin uni oldini olgan yaxshi. Oldini olish uchun har doimgidek gigiyena qoidalariga rioya qilish kerak. Sog'lom turmush tarziga rioya qilish kerak. To'g'ri ovqatlanish kerak. Oydin hayotlar dasturini muntazam kuzatib borish kerak. Shunda doim sog'lom bo'lasizlar. Sizlarga katta rahmat. Salomat bo'linglar. Olamiz studiyamizda yangiliklar bilan. Albatta xalqimiz xursand bo'ladi. Albatta. Salomat bo'linglar. Tashakkur. Rahmat. Yana kelajakka rivoj, omad tilaymiz. Rahmat. Yana kutib qolamiz. Tashakkur. Yigitcha ham rahmat. Salomat. Tashakkur. Qadrli muxlislar, bizda qisqagina tanaffus, birozdan so'ng yana muhim foydali tavsiyalar berishda davom etamiz. Bizdan uzoqlashmaydi. Uzoqlashmaydi. Rahmat. Aytlar Oydin hayot life dasturi davom etadi. Chehrona mehmonimiz hozir tanishtiring. Albatta davom etadi va biz oshxonadamiz. Lekin oshxonada mana ko'rib turibsiz, bir-biridan chiroyli giyohlarmi, foydali damlamalarmi deb tayyorlagan insonni endi tanishtiramiz. Demak, suhbatdoshimiz oliy toifali shifokor, tabib Javlonxon Jo'rayev va ular bilan yo'talga qarshi davolashni xalq tabobati tavsiyalari haqida ham gaplashamiz. Assalomu alaykum Javlonxon. Xush kelibsiz studiyamizga. Javlonxon, xalq tabobatida yo'talni davolashda qaysi vositalar samarali hisoblanadi? Qanday choralarni qo'llagan yaxshi? Marhamat. O'zi yo'tal ikki xil bo'ladi. Ya'ni nam va quruq yo'tallar bo'ladi. Nam yo'talda ish balg'am chiqarish bilan kuzatiladigan yo'tallarimiz bo'ladi. Xalq tabobatimizda bir qancha o'simliklarimiz bor. Sizlarga bir ikkitasini tanishtirib o'taman. Misol, xalq tabobatimizda qadimdan foydalanib kelgan ko'ka, ya'ni oq qaldirma o'simligimiz hisoblanadi. Ba'zilar buni matematika ham deb aytadi. Ko'pchilik tabiblarimizga tanish o'simlik bu. Buni tarkibida polisaxaridlar, glikozidlar, inulin, efirmoylar, makro-makro elementlariga boyligi uchun juda yaxshi foyda beradi. Ko'ka o'simligimizdan tabobatda nimalardan foydalanamiz? Bunda qiyin ajraluvchi balg'amlar kuzatiladi yoki xronik bronxitlar, bronxo pnevmoniya, bronxo ektokard kasalliklar, ko'ka o'simlik nima deydi? Shu qabi kasalliklarda foydalanamiz. Buni tayyorlash jarayoni. Da, ishlatilishimiz ikki xil bo'ladi. Damlama yoki qaynatma sifatida tayyorlashimiz mumkin. Men o'z damlamamni tayyorlab qo'ydim. Tak.
Açık bo'lmaydimi, ichib ko'rsak bo'ladi? Da, bemalol. O'zi nimadirlar qo'shimcha qilinmaydi, masalan, qanaqadir ta'mi taxirroq bo'lishi mumkin, yoki achchiq. Ta'mi taxirroq bo'ladi. Asosan bu surunkali kasalliklar bo'lgani uchun bronxlarda yoki laringit, faringitlarda ham beramiz. Unaqa kasalliklarda o'zini iste'mol qilgan ma'qul. Agar bronx pnevmoniya holatlari bo'ladigan bo'lsa, yosh bolalarimiz ichish uchun asal qo'shib ichkizimiz mumkin. Faqat tabga ko'ra kamroq. Ko'p masal, lekin masalan o'sha shira ham o'sha tomonini chunki da, shira bo'lgandan keyin o'sha tomoq ichki shilliq qavatlarini ta'sirlash natijasida o'sha ichki shilliq qavatlarida ta'sirlab qo'yadi va yo'tal kuchayib ketishi mumkin. Shuning evaziga. Buni tayyorlanishi 10 gram yana bir osh qoshig'ini olamizdan keyin 500 ml suvga damlab 30 daqiqa qo'yamiz va do'kondan sizdirib olamiz chunki buni qipqichalari bor, ichishga salgina vaqt beradi. Yosh kattalar 50 gramdan 100 gramgacha ichish ehtimoli bo'ladi. Bir kunda 3-4 mahal ichib turishi maqsadga muvofiq bo'ladi. Ovqatdan oldin ichishi toza yaxshi. Yonini ichib ko'rasizmi, xolasiz foydali donami? Yo, siz ichib ko'ringchi. Ichmasa ham bo'ladi. Bemalol sindan eksperiment sifatida yosh bolalarimizga bir osh qoshiq, ya'ni 10 ml'dan beramiz. Bir osh qoshiq berishimiz mumkin. Bir osh qoshiqdan beramiz, 3-4 mahal beramiz. Bu ham ko'chirib beradi. Ichki tomondagi qiyin ajralish balonga asal yoki novat qo'shish kerak. Da, azmicha achchiqroq narsa. Qanchalik achchiq ekanligini hozir tasavvur qildirishim mumkin edi. Gapirdingiz. Suv yo'qmi? Rahmat. Achchiqroq rostdan. Da, achchiqroq, lekin juda yaxshi mahsulot. Demak, birozgina asal qo'shib ichishimiz mumkin. Da, asal qo'shsak maqsadimiz bo'ladi. Mana oxirgi sal ta'sir qildi. Endi foydali bo'lgani uchun ham baribir ozgina o'ziga xos noqulaychiligiga chidashga to'g'ri keladi. Dorilar ham achiq-ku. A bu tabiiy, to'g'rimi? Tabiiy mahsulot. Demak, bu o'sha tomoqni shilliq qavatidagi barcha tomoqni shilliq faqat balki bronxobronxobiniga, alveolalardagi hamma balg'amlarni chiqarib berishga qodir hisoblanadi bu o'simlik. Balg'am ko'chirishga yordam beradi. Da, juda yaxshi. Necha yoshdan berish mumkin masalan, yosh bolajonlarga ichirish mumkinmi buni? Yosh bolajonlarga ichirishimiz mumkin. 2 yoshdan kattalarga bemalol qo'llasak bo'ladi. Da, bir osh qoshiq, ya'ni 10 ml'dan 2 yoshdan kattalarimizga ham berishimiz ertalab kunning birinchi yarmida berishimiz maqsadga muvofiq chunki balg'am chiqarishda yosh bolalar uyquda sal asta-sekin yeyish mumkin. Bir kunda bir marta? Bir kunda 3 marta. 3 marta. Yosh kattada 4-5 mahalgacha iste'mol qilsa bo'ladi. 50 gramdan faqat. Yaxshi. Nargi damlamamiz nima nargi? Xo'p, buni keyingi o'simlik o'tayotgan bo'lsa, bu hamma taniydi. Qizil miya xalq orasida shirin miya deb aytadi. Sladka korinimiz. Bu ham juda zo'r balg'am ko'chiruvchi xususiyatiga ega. Bundan tashqari immun sistemamizni ko'tarib berish xususiyatiga ega. Juda shirin bo'ladi. Da, shirin bo'ladi. Shuning uchun buni sizga beramiz. Mayli, shirinini. Akamizga aytsangiz. Qizil miya haqiqatda shirin bo'ladi, ichib ko'rgandim. Hech narsa qo'shish kerak emas bunga. Yo'q, buni hech narsa qo'shishimiz shart emas. Shirin miyamiz o'zi xalq tabobatida qadimdan ishlatiladi. Ayniqsa Xitoy tabobatida juda zo'r foyda beradi degan narsa. Ko'k choyga shakar. Bu ham da, bu ta'mi ko'k choyga xuddi bir ko'k choyga shakar soling. Chup-chup qo'ying. Ha, shirinligi yaxshi, endi foydali taraflarini aytaylik. Da, foydamiz bu bronxlardagi balg'am ko'chiradi, pnevmoniya og'ritish shakllarida, gripp kasalligimizda yaxshi foyda beradi. Keyin kam qonli kasalliklarimiz bo'ladi, tez kasallikka chalinish, infeksiyaga chalinuvchi odamlarga buni ichib tursa bo'ladi. Buni ham yosh katta yosh kichiklarga birdek qo'llasak bo'ladi. Buni 6 oylikdan ziyod chaqaloqlarga berishimiz mumkin. 6 oylikdan boshlab berish mumkin mana. 6 oylikgacha bo'ladi. Qarshi shirin, juda ham bir choy qoshiqchadan yosh kichkinalarga beriladi. Yosh kattalar 50 gramdan ichishimiz mumkin. 10 yoshdan kattalarga 10 ml'dan. Bir choylik bersak bo'ladi. Endi qizimda sal kechga borib yo'tal tutyaptida. Xo'sh, o'sha kunduzi yaxshi yuradi. Hech qancha yo'talish kuzatilmaydi-yu. O'sha kechqurun soat 2:30 3:00 ga borganda o'sha yo'tal bir qo'ziyapti yo'tal. Tinimsiz yo'taladi. O'sha mencha balg'am ko'chish jarayonimi bilmadim. Xo'p, 1 yoshga to'ldi hozir qizim. Aha, buni kasalligimiz qanaqa bo'ladi? Bunda mexanizm shunday, ertalabdan kun bo'yi modalanmasi jadal bo'ladi. Ya'ni uyquda bo'lgan turganingizdan keyin modalanmasi jadal bo'ladi. Shuning evaziga yo'tal uncha bezovta qilmaydi. Ham xonada kam, muhit tozaroq bo'ladi. Kechasiga bilamiz, hammamiz uyga kelamiz, muhitimizda ekstrakt yoki boshqa moddalar karbon angidrid ko'payadi. Shuning evaziga nafas qisishi, ya'ni yo'talni qo'zishi kuzatiladi. Shuning uchun kechki tomon ko'proq kuzatiladi. Allergiya holati ham bo'lishi mumkin emas. Allergik holatlarda allergizm bo'lsa, har doim bir xil kuzatilishi mumkin. Har doim bir xil yo'tal bo'lsa, ya'ni bu 1-2 kun, 3 kun davom etsa, allergiya holati. Yo'q, allergik holatlarimiz oy, yillab davom etadi. Ya'ni kelasiz, bu muhitni o'zgartirsangiz, allergen degan narsa bor, allergik yo'talni qo'zg'atuvchi narsa. O'sha narsadan yiroqlashsangiz, yo'tal qoladi.
Agar da o'shanga yaqinlashsiz, endi yo'tal davom etadi. Hozir bilamiz, mana har xil viruslar, kasalliklar, gripplar ham har xil. Biroz yo'talni ketishi, yo'talni ketishi qiyinlashib qoldi. Mavsumi hozir. Mavsumiy kasal hisoblanadi yo'tal. Yo'tallar ham cho'zilib ketdi. Mahsulot iste'mol qilamiz, birdaniga tomoq shilliq xabardamizni yalolantirib qo'yamiz va yo'tal kasalligida chor bo'lamiz. Va bu yerda hozir turpni ko'ryapmiz-a? Xo'sh, turpimiz ham bor. Qanday foydalanamiz? Turpga asal solib, menimcha. Turp qayerdan bilasiz? Mutaxassisga chaqiramiz. Shunday qilinadi. Yetsizlar o'zlaringiz. Qarang. Birinchi o'rin turpdan foydalanishimiz uchun turpni to'g'ri tanlab olishimiz kerak. Turp tanlashimiz o'ta kattasi. Maqsad olish maqsadga muvofiq emas. So'limqi yoki bo'lsa ichi g'avoki bo'ladiganlari u davrovorlik xususiyati so'ngan, ya'ni kamaygan bo'ladi. O'rtacha kattalikda va ichi suvli bo'lgan turpimiz olamiz. O'rtayi ko'rsating, biz operatorlarimiz ko'rsatsin tomoshabinlarga. Bunda birinchi navbatda turpimizni tozalab olganimizdan keyin ustini qapqoq shaklda kesib olamiz, ya'ni yopilish uchun qapqoq shaklda ma'lum bir qismini ustini olamiz. Ichida nima asal bormi shunda? Asal bor, tayyorlab qo'ydim mikrodomomda. Ichini g'avok shaklidagi qozoncha shaklda kesib olib tozalaymiz. Ichini mana ko'rsa, ichi asal o'zi tayyor. Pusti archilmagani ma'qulmi shunda? Pusti archilmagani ma'qul, chunki pusti archilsa buni ichidagi suvlari qochadi, ya'ni davrovorlik xususiyati so'nadi. Pusti archilmay shunaqa holatda qo'yiladi va ichi g'avok qismini 80% ni asal bilan to'ldiramiz, 100% to'ldirmaymiz, chunki ichida suv chiqishi moddalanishini bo'lish uchun. Bu ham yutalga juda ham. Ha, bu ham yutalga juda foydali. Qancha vaqt turish kerak buni? Qanaqa tayyorlanadi? Buni tayyorlaganimizdan keyin uy sharoitida, ya'ni xona haroratida 12 soat davomida qorong'u joyda saqlaganimiz yaxshiroq. Qorong'u joyda. Buni tayyor bo'lgan massani yosh bolalarga bir choy qoshiqdan, yosh kattalar bir osh qoshiqdan 3-4 mahali ovqatdan oldin iste'mol qilsa juda yaxshi samarali foyda beradi. Tayyor bo'lgan mahsulot 12 soatdan keyin 24 soatgacha saqlashimiz mumkin. Da, bir kun saqlanadi, bir kun davomida uje qabul qilinadi, keyin ostatka bo'ladi. Ya'ni bu dorivorlik xususiyati kamaya boshladi. Demak, o'sha muddati o'tadi, yangilab turilishi kerak. Yo'l qilmaslik kerak, to'g'rimi? 7-10 kun davomida qabul qilish bu bronxlarda balg'amdan chiqarib berish xususiyatiga ega. Bejizga aytmadim Oxunjon asalmi deb, chunki onam ham doim shundan tayyorlab turadilar. Ota-bobolarimiz bundan ko'p foydalanishgan. Turpdan, bexidan ham. Turp, bexi, shalg'omdan ko'p foydalanib turadi. Hammaga tanish. Shalg'om yedi shalg'om yedirdi, bolalar. Shalg'om yomonlar ichida shunaqa. Shalg'om yomasdi. Bundan tashqari turpimizda yana boshqa damlama tayyorlashi mumkin. Turpimizni qirg'ichdan o'tkazib yoki mayda qilib tayyorlaymiz. To'g'rimiz. Va usti yopiladigan idishga chinni yoki mana qapqoqli idishga. Ha, qapqoqli idishga solib turib, ustiga shakar solamiz. Qancha solish kerak? Tak 5 qoshiq turpga 1 osh qoshiq asal solamiz. Qirg'ichdan o'tkazilgan 5 osh qoshiqqa 1 qoshiq asal solamiz. Shakar solamizda 2 soat davomida mikromalnovkaga yoki bo'lmasa pechga qo'yib qo'yamiz, o'sha yerda qiziydi. Va hosil bo'lgan massani 3-4 qavat dokadan sizdirib olamiz. Tagida ishlanib chiqadi o'sha narsani. Qizdirish kerak ekan. 2 soat ko'pmasmi? 2 soat, 2 daqiqa emasmi? 2 soat. 2 soat. 2 soatda. Da, o'zi 2 soat davomida turadi. Bu to'liq o'ta kuchli qizdirish kerak emas. Menimcha sekin me'yoriga yetib borish kerak. Me'yorida turamiz, asalovda, pech bo'ladi o'zi. Xo'p, mening pechlarda o'sha yerda qolamiz. Da. 2 soat. Kelmaydi, kelmaydi. O'sha narsa sinalgan narsa. O'sha davomida berasizlar. Buni bir osh qoshiqdan yoki yosh kattalar bahona bir osh qoshiqdan iste'mol qiladi. 3 mahalli yosh kichiklar 10 yosh o'rdan kattalarga bersak bo'ladi. Shakar nega aralashtirilyapti? O'zini iste'mol qilsa. O'zi juda ham tahir achchiq. Yo, o'zi tahir emas, bu bronxlarni ochib berish uchun kerak. Kerak. Da. Retsepta. Endi biz odatda o'sha shakardan kamroq foydalaning, kamroq iste'mol qiling deymiz-da, o'shaning uchun. Shakar endi har bir retsept o'zi alohida uni yo'nalishi bor. Shuni aralashtirganda balki boshqacharoq iste'mol qilish uchun ko'tarib foyda beradi. Ha, bo'ldi. Immunitet ko'tarishga. Da, shunaqa. Javlonxon, endi navbatdagi. Yaxshi. Yog'imizga o'tamiz, faqat balg'am ko'chiruvchi narsalar emas, quruq yo'talimiz haqida ham qisqacha. Albatta, quruq yo'tal haqida. Quruq yo'tal o'sha bronxlarni ichki shilliq qavatlarining zararlanishi hisoblanadi. Bunda juda yaxshi samara beradigan hamma taniydigan achchiq bodom yog'i. Achchiq bodom yog'i olib kelingan. Xo'p, buni achchiq bodom yog'ini iste'mol qilishimiz, yosh kichiklardan choy qoshiqda beriladi, choynalochkada. 3 mahalgacha bersak bo'ladi. Yosh kattalarda osh qoshiqdan ovqatdan oldin beriladi, orqasidan ozgincha suv ichishimiz mumkin, chunki yog' ichsa bir ko'ngilni ko'taradi, shuning uchun ozgincha suv ichish mumkin, o'sha bosish uchun. Yaxshi. Bundan tashqari yosh bolalarimizda, chaqaloqlarimiz oshqam yotishida ko'krak qafasiga surtib qo'ysak ham o'pka shamollashlariga juda katta foydasini beradi. Yaxshi. Va mana bu nimani tomiri bu?
Ha, bunu biz... Tomol koruyabiliriz mi? Da. Bu kora andiz. Hamamız eşitken ve topuşumuz asan bölgen usumlu. Kora andiz. Bana bu nasıl yençilgene? Kora andiz. Kora andiz. Yine öyle değiller de. Kora andiz usumlugemiz. Bu ham nafas yolları gibi ciddi katta samaralı doğruluyor. Bu arada nakilimiz var. Halk orası da andiz usken elde otlar bir vaxt olma geydirgen. Nakilimiz var. Yani o şey... Upkanı hışırlık parlarından açı veredi. Bunu işletilişimiz, kaynatma yok ki damlama korunuşta işletişimiz mümkün. Damlama için yançı bölgenimiz makul. Bir çöğe koşuğun 200 mililitre suyu solup damlama korunuşta içsek yaş boyu da veredi. Eğer yançı imkanı bulmasa, tomurumuzda olanımız 10 gramını yarım litre suyu da 5-10 dakika past aloğuda kaynatamız. Ve 15 dakika dımdan koyup, bu şundan istimal kutsak. Cüda yakışı. Bunu 2-3'ten katlarlarına verirsek, yansı roh koyu da veredi. Bugün cüda zor oldu. Aynen bana şu sahifamız yana da uşa. Çünkü hazır uşa yut alıp ayıtı, şamallaşıp ayıtı, kupçilik muhlislerimizge, yurttaşlarımızge kerekli aynı tavsiyelerini verdik. Bunu şahsen uzunma kursan bol yapma. Albatta. Kızım deyem albatta kullayım. Oylayımız ki bizni kuzatıp durgan barcha teletomoshabinlarimiz, yurttaşlarımız özlerge kerekli bolgan malumatlarını aldılar. Ve albatta kollab ham koradılar. Bularını topish qiyin emas benimce. Yok, buna ne hamasa halk ortasında keng tarqalgan usul. Toppa top. Da, hamasa özümüzde olsa degen. Dorixonalarda ham qizil miya sotiladi. Dorixonalarda ham hamma joyda holatlar chiqaziladi. Jalonxon rahmat sizga. Sizlarga ham rahmat. Kun tilaklari tomoshabinlarga marhamat. Hammaga xush keldi. To'g'ri degan, mana to'g'ri degan siz ko'rdingiz. Hoş, hammaga kuch qo'yib o'ylaymiz. Ishlariga omad hamana. Rahmat. Sog'lik. Da, sog'lik tilaymiz. Birinchi sog'lik. Tashakkur. Rahmat. Kelganingiz uchun rahmat yana bir bor. Va Chehroni navbatdagi sahifani sizga qoldiraman, chunki bizni O'zbek milliy qo'rchoq teatrida yangi yil tomoshalari boshlandi. Hozir bormasam bo'lmaydi, u yerda rolim bor, ijro etishim kerak. Shunday ekan, qadrli tomoshabinlar, avvalo kelayotgan yangi yil bilan tabriklagan holda teatrimizga taklif etamiz. Yangi yil tomoshalari bolajonlarimiz uchun, kattalarga ham yoqadi, bemalol borishinglar mumkin. Albatta boramiz. Omad. Navbatdagi sahifamiz ham qiziq bo'ladi, bizdan uzoqlashmanglar. Hozir navbat e'lonlarga. Salomat. Uchun baxtu saodat shavkat o'shotgan hayot bebaho hislat va dilatlar uchun kontur hayot mehnatu ijod bilan ortar jamoling kun sayin gullagan mangu xazonsiz bog' bo'ston dur hayot erkalo Tasanno, tasanno. O'sha mashhur qo'shiq, mahallada du-du gap kinosidagi mashhur qo'shiq azizlar. Demak, suhbatdoshimiz tanishtirib o'taman. Alisher Namoy nomidagi O'zbekiston Davlat Akademik Katta teatri xor artisti, Nihol mukofoti sohibasi Hilola Sodiqova kuyladilar. Xush kelibsiz, Hilola xon. Juda ham chiroyli kuyladingiz, juda ham yoqdi. Haqiqatan ovozingiz juda ham chiroyli va yoqimli. Rahmat. Bilasizmi, Hilola xon, mana hozir sizni ko'rdim.
opera sanatı juda ham bir boshqachada, boshqacha kuylanadi. Ovoz juda ham kuchli bo'lishi kerak. Siz mana shu operaga qiziqishingiz necha yoshingizdan boshlangan? Kim payqagan? Albatta, operaga qiziqishim aslida aslida operaga yoshligimdan qiziqmaganman. To'g'rog'ini aytganda, yoshligimdan oyim musiqa maktabiga olib borganlar va pianino sohasi bo'yicha 15 yil tahsil olganman. 15 yil. Albatta. Va endi bu hayot albatta. Shunaqa baxtsiz hodisa tufayli chap qo'lim sinib qoldi. Va bilasizmi, o'sha vaqtda xuddi men uchun bir hayot tugagandek. Albatta, albatta. Tasavvur qilganman, his qilganman. Lekin musiqasiz yashay olmasligimni ich-ichimdan his qilib turardim har doim. Va kollejda o'qib yurgan vaqtlarimga to'g'ri kelgan bu paytlar ayni GOS imtihonlarim topshirilishi kerak bo'lgan vaqtlarga to'g'ri kelgan. Va o'shanda juda ham tushkunlikka tushib qolganman. Va bizni o'shanda kurs rahbarimiz bo'lardi, Ochilov Ulug'bek ismlari. Ular menga shunaqa holatimda bir vaziyatdan chiqib ketish uchun juda ham orzu qilganman, chunki 5 yoshimdan birinchi oddiy maktabga emas, musiqa maktabiga borganman. Birinchi harf emas, nota yozuvini taniganman. Va shunda ustozim menga taklif qilganlar. U vaqtgacha o'zim chalib, shunchaki xirgoya qilib yurardim. Va u ustozim vokal sinfidan dars berardilar. Ular menga tavsiya qilganlar, kel bir ko'raylik, sanda shunaqa ovozing bor. Uni faqat sal rivojlantirib ko'rish kerak. Demak, payqaganlar ustozim. Albatta. Albatta va ular menga birinchi bor taklif berganlar. Va o'shanda aytganman, o'zim to'g'risini aytsam, Miyassar Razzoqova Qadirovnani ovozlariga ishtiyoqmand bo'lib katta bo'lganman, chunki chaqaloqligimda juda ham yig'loq qiz bo'lgan ekanman. Kichkinaligimdayoq oyim, dadamlar katta bu Miyassar Razzoqova yana opera etib boshladi deb kulishar ekan-da. Qarangki, kelajakda mana ustozim Miyassar Razzoqova bo'ldilar. Albatta. Va Ochilov Ulug'bek ustozimni anaqa bir yo'naltirishlari sababli shu opera yo'nalishiga kirib kelganman. Albatta. Qarang, so'zdan chiqqan, og'izdan chiqqan so'z aslida bu so'z emas, bu duo deb bejizga aytmagan ekan. Demak, ota-onangiz sizni chaqaloqligingiz davridanoq sezishgan. Miyassar Razzoqova deyishgan ham bejiz emas, azizlar. Demak, o'sha bolalikdagi qiziqish va undan keyin esa 15 yildan keyingi qiziqish paydo bo'lganini qarang. Mana hozir teatrda ishlaysiz. Bilamiz, juda ham ko'p rollarni ijro etasiz. O'zingizga eng yoqqan, yuragingizga eng yaqin rollar bormi? Albatta. Bunday olib qaraganda bu meni hali orzuim. Chunki hali opera balet teatrida solist emasman. Inshaalloh Xudo nasib qilganda albatta bu darajaga ham yetishimga ishonaman. Mana suratlarni ham ko'ryapmiz. Albatta, lekin teatr sahnasida ilk bor men uchun bir imkoniyat bo'lgan. Birinchi bor, ilk bor Zolushka rolini ijro qilganman. Va bu rol menga juda ham yoqqan, chunki aynan shu rolni ham bolaligimda orzu qilgan obrazim bo'lgan. O'shaning uchun bir imkoniyat bo'ldi. Shu Xudo menga shu narsani taqdim qildi. Albatta, Hilola xonim, mana ko'rib turibmiz, juda ham chiroyli. Va bu rolni ijro etish va albatta kuylab ijro etish bu juda ham zavqli bo'lsa kerak. Keling, jonli ijrodan birozgina eshitsak. Меркнет в печке огонек, все одна я да одна, благорает мой денек, ночь угрюма и длинна. Если фея вдруг пришла, так как сказки говорят, ай, hozir so'zlaringizdan chiqib qoldi. O'ylaymanki, barcha bizni kuzatib turgan hammaga yoqdi. Juda ham chiroyli ovozingiz bor ekan. Nihol mukofoti sovrindorisiz, Hilolaxon. Sovrinni olish hayajonlari haqida biroz eslasak. Bu haqida aytib o'tsam,
Nechinchi yil oldingiz? Shu yili 2022-yilda. Va bu Nihol mukofotiga erishishim uchun eng birinchi sababchi bo'lgan odam inson bu onam bo'ladilar. Chunki musiqa maktabiga borganimdan oq oyim meni shunaqa urvinga yetishga tayyorlab kelganlar. Tayyorlab kelganlar. Har doim mana har yili beriladigan Nihol mukofotini konsert dasturlarini ko'rib borardik, taqdirlash marosimlarini. Va har safar ko'rganimizda oyim qizim menga ham shu mukofotni olib kelib berasan dedilar-da. To'g'risini aytsam, to'g'ri ustozlarim ko'p yordam berishgan. Masalan, Razoqova, Ramz Usmonov qaysidir ma'noda ularning yordamlari tekkan. Ko'plab musiqa sohasida ta'lim bergan ustozlarim rol o'ynashgan albatta, shu darajaga yetib kelishimga. Lekin eng birinchi ilk sababchi bo'lgan odam bu onam bo'ladi. Onam uchun shu mukofotni olganman. Qaror qildim. Va o'ylaymanki, o'zingizning mehnatingiz natijasi ham bo'lishi. Albatta, albatta. Onajoningizga rahmatimizni yetkazib qo'yasiz. Qarang, sovrinni olish uchun qanchalik harakat qilgansiz va qaysir ma'noda bu onangizning gaplari motivatsiya bo'lgan. Albatta. Keling, Hilolaxon, kelajakdagi maqsadlaringiz, rejalaringiz haqida bo'lishsangiz. Boya aytib o'tdimki, hali orzuim albatta teatr sahnasida rol ijro qilish, solist sifatida inshaalloh xudo nasib qilgan bo'lsa, Traviata operasidan Violetta obrazi bu meni eng katta orzularimdan bittasi. Albatta bu rolni ijro qilganman, lekin faqat institutni tamomlash, bakalavr darajamni tamomlashimda o'ynaganman. Albatta teatr sahnasida emas. Teatr sahnasida emas. Va yana bitta orzuim borki, magistratura bosqichini tugallayotganimda Gilda obrazini, Rigoletto operasini ijro qilganman va shu obrazni Ramz Usmonov bilan birga ijro qilishni juda ham xohlardim. Chunki ularni qanaqangidir shu obrazda ajoyib deb ko'rganman-da. Shuning uchun ular bilan inshaalloh ijro qilishni xohlardim. Albatta, biz ham niyatingizga yetishingizni tilab qolamiz. Hilolaxon, kun tilaklaringiz bo'lsa, marhamat, yurtdoshlarimiz sizni ko'rib turishdi. Kun tilaklaringiz. Albatta, ilohim har doim shunday vatanimiz tinch, osmonimiz musaffo bo'lishini xohlayman va har doim biz kabi yoshlarga shunchalik imkoniyatlar yaratilyaptiki, hamisha shunchalik qo'llab-quvvatlashga loyiq ekanmiz. Doim shu holatda shu yo'sinda ketishni xohlardim albatta. Va yurtboshimiz tomonlardan yaratib berilgan shunchalik imkoniyatlar uchun minnatdorchilik bildirib qolaman. Va albatta shu yo'sinda onajonimga ham juda katta rahmatimni aytaman, chunki shu darajaga yetib kelishimga eng katta sababchi bo'lgan inson bu mana onam bo'ladi. Qo'llab-quvvatlab turgan inson albatta onamiz. Barcha onalarimiz sog' bo'lsin. Shu qatorda bilasizmi, hozir sizni ko'rib juda ham bir qalbimda bir o'zgacha hissiyot o'tdi, chunki 15 yil boshqa sohada bo'lib turib, yana aynan opera sohasiga qiziqishingiz va bu sizda uyg'onishi va shunaqa ovozingiz borligi to'g'risi meni hayratga soldi. Sizda yoshlar ko'payishini va har doim o'sha salomlashganda bir gapni aytdim, inson rivojlangani sari yangi qirralari ochilaverar ekan. Demak, bu mana bizga tayyor isboti siz hozir. Inson o'z ustida ishlasa, rivojlansa, o'z ustida harakat qilsa, demakki uning yangi qirralari ochilaveradi. Har biringizga azizlar, mana shunda yangi qirralaringiz ochilishini tilab qolamiz. Yangi eshiklar ochilaversin, u eshiklardan esa faqat yaxshiliklar, xayrli ishlar kirib kelaversin. Biz esa marhamat. Ozgina qo'shimcha qilmoqchi edim. Albatta, bu mehnat to'g'ri, o'zingiz harakat qilasiz, lekin Muyassar Razoqova ustozimga ham juda ham katta rahmat aytaman. Albatta, ustozlaringizni eslab o'tmasak bo'lmaydi. Albatta, chunki ularni hech qachon menga sen yaxshisan, sen ajoyibsan degan so'zlarni eshitmaganman. Har doim sen yomonsan, sen hali u darajaga yetmading degan gaplarni doim eshitganman. Shu narsalarni, shu bu ham bir motivatsiya. Albatta, qattiqqo'llik. Albatta, qattiqqo'lliklari uchun ham, menga doim tanbeh berib turganlari uchun ham, ularga ham juda ham katta yordamlari uchun. Aynan shu narsani yordam sifatida qabul qildim va shuning uchun ularga katta rahmat aytib qolaman. Albatta, biz ham barcha ustozlaringizga rahmat deymiz va xayrlashmaymiz. Azizlar, xayrlashishdan oldin ajoyib yana bir taronani sizdan tinglaymiz. Undan so'ng esa hurmatli tomoshabinlarimiz bilan xayrlashib qolamiz. Hech ham kasal bo'lmang. Sovuq kunlarda issiqroq kiyinib yuring, o'zingizni ehtiyot qiling, yaqinlaringizni ehtiyot qiling. Hozircha esa xayr. Endi